Iqtisodiyot nazariyasi kafedrasi qurilish iqtisodiyoti fani 14-mavzu. Qurilish milliy iqtisodiyotning muhim tarmog'i. Muallif Nozim Mo'minov. Reja. 1. Qurilishning xususiyatlari va milliy iqtisodiyotni rivojlantirishdagi roli. 2. Qurilishning tashkiliy shakllari hamda 3. Qurilishning moddiy texnik bazasi va uning taraqqiyot istiqbollari. Demak, qurilishning xususiyatlari va milliy iqtisodiyotni rivojlantirishdagi roli. Qurilish asosiy moddiy ishlab chiqarish tarmoqlaridan biridir. U milliy iqtisodiyotda 3-chi sanoat va qishloq xo'jaligidan keyingi o'rinda turadi. Qurilish mahsuloti barcha turdagi ishlar bo'yicha tugallangan va ishga tushirishga tayyor bo'lgan ishlab chiqarish va noishlab chiqarish asosiy fondlari. Shuningdek, amaldagi korxonalarning kengaytirilishi va qayta ta'mirlanishi, ularda ishlab chiqarishni texnik jihatdan qayta jihozlanishidir. Tayyor qurilish mahsuloti bu qurilgan va buyurtmachiga belgilangan tartibda topshirilgan asosiy fondlar va ishlab chiqarish quvvatlaridir. Bular korxonalar, elektrostansiyalar, shaxtalar, uylar, maktablar, shifoxonalar va boshqa ishlab chiqarish hamda noishlab chiqarish obyektlari. Tugallanmagan qurilish esa tugallanmagan va foydalanishga topshirilmagan qurilish obyektlari bo'yicha o'zlashtirilgan kapital qo'yilmalarining muayyan bir sanadagi holati bo'yicha olingan hajmidir. Tugallanmagan qurilish tarkibida amalga oshirilayotgan, shuningdek, vaqtincha va batamom to'xtatib qo'yilgan qurilishlar va obyektlar bo'yicha kapital qo'yilmalar hisobga olinadi. Tugallanmagan qurilish ishlab chiqarishi tugallanmagan va buyurtmachiga topshirilmagan obyektlarda qurilishlarda pudratchi tashkilot yoki tashkilotlar tomonidan bajarilgan qurilish mahsulotining qurilish montaj ishlarining hajmini tavsiflovchi qismi. Tugallanmagan qurilish hajmi natura va pul ifodasida hisobga olinadi. Qabul qilingan asosiy atamalar. Bular: konservatsiya. Asosiy vositalar yoki qurilish tugallanmagan obyektlarning tegishli qaror bilan belgilanadigan davrda saqlanishini ta'minlash bo'yicha kompleks chora-tadbirlar. Qaytadan boshlash atamasi. Konservatsiya qilingan asosiy vositalarni foydalanishga topshirish yoki konservatsiya qilingan obyektlar qurilishini tugallash ishlari boshlanishini ta'minlash bo'yicha kompleks chora-tadbirlar. Tugallanmagan qurilish esa qurilishi tugallanmagan obyektda sarflangan amaldagi xarajatlar. Shuningdek, dastlabki qiymat. Asosiy vositalarni tiklash yoki sotib olish uchun amaldagi xarajatlar qiymati, shu jumladan to'langan va qoplanmaydigan soliqlar, montaj qilish, o'rnatish, foydalanishga topshirish xarajatlari hamda aktivlardan belgilangan maqsadda foydalanish uchun ularni ishchi holatiga keltirish bilan bevosita bog'liq bo'lgan har qanday boshqa xarajatlar va qoldiq qiymat atamasi jamlangan amortizatsiya summasi chiqarib tashlangan holda asosiy vositalarning dastlabki tiklash qiymati ulari bo'yicha aktiv hisob va hisobotda aks ettiriladi. Quyidagilar konservatsiya qilinishi mumkin. Demak, qurilishi tugallanmagan obyektlar kapital mablag'i bilan ta'minlanmagan yoki ularning qurilishini davom ettirish uchun bundan keyin mablag' qo'yish vaqtincha yoki uzil-kesil maqsadga muvofiq emasligi asoslanganda, qurilish tiklangunigacha bo'lgan yoki obyekt yangi mulkdorga sotilgunigacha bo'lgan davrda. Asosiy vositalar ularning texnik darajasi zamonaviy talablarga muvofiq emasligi aniqlanganda yoki 3 oy mobaynida ulardan ishlab chiqarish maqsadlarida foydalanish zarurati bo'lmaganida. Ularga bo'lgan talab tiklangunigacha yoki yangi mulkdorga sotish davrida, biroq 24 oydan ortiq emas. Foydalanilmayotgan asosiy vositalarni konservatsiya qilish to'g'risidagi qaror aniq muddat belgilangan holda. Tabiiy monopoliyachilarga zamonaviylashtirish va texnika bilan qayta jihozlash O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qaroriga ko'ra olib borilayotgan korxonalarga, qayta tashkil etilayotgan iqtisodiy nochor, zarar ko'rib ishlayotgan va past rentabelli korxonalar, hukumat komissiyasi tomonidan Vazirlar Mahkamasiga kiritilgan obyektlar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan o'zlariga qarashli bo'lgan
o'zlariga qarashli korxonalar bo'yicha vazirliklar, idoralar, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari tomonidan va yuqorida ko'rsatilmagan korxonalar bo'yicha mol-mulk egasi tomonidan qabul qilinadi. Tugallanmagan qurilishni konservatsiya qilish to'g'risidagi qaror. A qurilishi. Bular markazlashtirilgan manbalar hisobiga O'zbekiston Respublikasining investitsiya dasturiga muvofiq, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi hukumati kafolati ostidagi kreditlar hisobiga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlangan texnik iqtisodiy asoslashlar asosida amalga oshirilayotgan obyektlar bo'yicha. Shuningdek, qayta tashkil etilayotgan iqtisodiy nochor, zarar ko'rib ishlayotgan va past rentabelli korxonalar hukumat komissiyasi tomonidan Vazirlar Mahkamasiga kiritilgan obyektlar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan va B qurilishi tarmoq yoki mintaqaviy dasturlar asosida idoraviy mansub davlat korxonalari va byudjetdan tashqari manbalar mablag'lari hisobiga ularga qarashli korxonalar tomonidan olib borilayotgan obyektlar bo'yicha vazirliklar va idoralar Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari tomonidan yuqorida ko'rsatilmagan obyektlar bo'yicha mol-mulk egasi tomonidan qabul qilinadi. Konservatsiya muddati konservatsiya to'g'risida qaror qabul qilingan paytdan hisoblanadi. Buyurtmachi tomonidan qurilish uchun banklarning kreditlari, shuningdek, xorijiy kreditlar jalb etilgan hollarda, ular kredit shartnomalarida nazarda tutilgan tartibda qaytarilishi kerak. Qurilishi tugallanmagan obyektlarni va asosiy vositalarni konservatsiya qilish muddati tamom bo'lgach, foydalanishni va qurishni qaytadan boshlash mumkin deb hisoblanadi. Hamda bu to'g'rida qo'shimcha qaror qabul qilish talab etilmaydi. Konservatsiya qilish hamda foydalanish va qurishni qaytadan boshlash uchun loyihada nazarda tutilgan ishlarni bajarish pudrat tashkiloti tomonidan qo'shimcha bitim bo'yicha amalga oshiriladi. Sanoat qurilishi mavjud sanoat korxonalarini kengaytirish, qayta ta'mirlash va texnik qayta jihozlash hamda yangilarini qurish, shuningdek, yordamchi sanoat ishlab chiqarishlarini qurishdir. Madaniy maishiy qurilish, kommunal xo'jalik, sog'liqni saqlash, fan va madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sport, ijtimoiy ta'minot, boshqarish organlari tizimlariga qarashli yangi obyektlarni qurish va amal qilayotganlarini ta'mirlashdir. Qishloq qurilishi qishloq joylardagi yangi ishlab chiqarish va noishlab chiqarish asosiy fondlarini yaratish, ularni qayta ta'mirlash yoki kengaytirish bilan bog'liq qurilishlardir. Qishloq qurilishiga suv xo'jaligi, irrigatsiya, meliorativ va boshqa qurilish turlari ham kiradi. Uy-joy qurilishi yangi uy-joylar, yotoqxonalar, yotoq korpuslari, bolalar uylari va qariya hamda nogironlar uylarini qurishdir. Aholining jamg'armalari va davlatning qo'llab-quvvatlashi hisobiga quriladigan shaxsiy uy-joylarni qurish ham uy-joy qurilishi tarkibiga kiradi. Bugungi kunda qurilish ishlab chiqarishning xarakteri ham tubidan o'zgarib bormoqda. Og'ir qo'l mehnati yirik va mayda mexanizatsiya vositalari tomonidan tobora siqib chiqarilmoqda. Quruvchi montajchilarning qurilish maydonlaridagi mehnati industrial mehnatning bir turiga aylanib bormoqda. Qurilish ishlab chiqarishning texnik jihozlanganlik darajasi ortib borgani sari jonli mehnat sarflari kamayib, yengillashib boradi. Bundan tashqari, uning unumdorligi ortadi. Qurilishning muddatlari qisqarib, uning sifati yaxshilanib boradi. Qurilish kompleksi, pudratchi, qurilish va montaj tashkilotlari, ularga xizmat ko'rsatuvchi korxonalar, qurilish materiallari, detallari va konstruksiyalari ishlab chiqaruvchi korxonalar majmuasidir. Qurilish kompleksi tarkibiga qurilish fani, me'morchilik, texnik, iqtisodiy va boshqalar kiradi. Qurilishni loyihalashtirish, bevosita qurilish va uning moddiy texnik bazasi kiradi.
So'nggi yillarda fan texnika taraqqiyoti ta'siri ostida qurilish ishlab chiqarishda sifat o'zgarishlari yuz bermoqda. Ular zamirida esa qurilishning bino va inshootlarni sanoatda tayyorlangan va tayyorlik darajasi yuqori bo'lgan detallar va bo'laklardan yig'ishdan iborat uzluksiz mexanizatsiyalashgan jarayonga aylanishi yotadi. Qurilishning tashkiliy shakllari. Investor obyekt qurilishini moliyalashtirishni xususiy yoki qarz mablag'lari hisobiga amalga oshiruvchi investitsiya faoliyati subyekti. Investor investitsiya natijalarini tasarruf qilish uchun to'liq yuridik huquqlarga ega. Investor investitsiyalarni kapital qo'yilmalarini jalb qilish shaklini belgilaydi. Qurilish kontraktlarining shartlarini ishlab chiqadi, investitsiya jarayoni ishtirokchilari bilan bo'ladigan moliya kredit munosabatlarini amalga oshiradi. Investor qurilish mahsulotining buyurtmachisi, kreditori, xaridori bo'lishi, shuningdek, bevosita quruvchi funksiyasini bajarishi ham mumkin. Buyurtmachi texnik iqtisodiy asoslarni ishlab chiqarishdan boshlab obyektni foydalanishga topshirish yoki obyektning ishlab chiqarish quvvatiga chiqishigacha bo'lgan muddatda obyekt qurilishining tashkilotchisi va boshqaruvchisi funksiyalarini qabul qilgan huquqiy yoki jismoniy shaxs. Qurilish egasi. Qurilish bo'layotgan yer maydoniga egalik qilish huquqiga ega bo'lgan huquqiy yoki jismoniy shaxs. U yer egasi hisoblanadi. Buyurtmachi qurilish egasidan farqli ravishda yer maydonidan qurilish uchun faqat ijara shartlari asosida foydalanadi. Pudratchi, bosh pudratchi. Pudrat shartnomasi yoki kontrakti asosida obyekt qurilishini amalga oshirayotgan qurilish firmasi. Bosh pudratchi qurilish natijalari uchun shartnoma shartlariga muvofiq ravishda buyurtmachi oldida to'liq javobgar bo'ladi. U zarur hollarda ayrim turdagi ishlarni bajarish uchun uy pudrat tashkilotlarini jalb qilishi mumkin. Loyihalovchi buyurtmachi bilan tuzilgan shartnoma asosida u yoki bu obyektning kelgusidagi qurilishini loyihalovchi loyihalash tashkiloti yoki shunga o'xshash boshqa muassasa. Loyihalovchi loyihaning va uning asosidagi texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarning sifati uchun to'liq javobgar bo'ladi. Buyurtmacha loyihada ko'zda tutilgan yechimlarga rioya qilinishini nazorat qilish uchun mualliflik nazorati o'rnatadi. Qurilish ishlab chiqarish jarayonini turli shakl va usullarda tashkil qilinishi mumkin bo'lib, pudrat usuli, xo'jalik usuli, obyektlarni qulf kalit qilib topshirish va sotish shular jumlasidandir. Pudrat usulida qurilish muntazam ishlab turuvchi qurilish tashkilotlari, firmalari tomonidan buyurtmachilar bilan tuzilgan shartnomalar asosida amalga oshiriladi. Bu qurilishning asosiy va eng keng tarqalgan usulidir. Xo'jalik usulida obyektlar qurilishi yoki qurilish montaj, ta'mirlash qurilish ishlari xo'jalik subyektlarining korxonalar, tashkilotlar, institutlar va shu kabilarning kuch va mablag'lari hisobiga amalga oshiriladi. Qurilishning moddiy texnik bazasi va uning taraqqiyot istiqbollari. Qurilish moddiy ishlab chiqarish tarmog'i sifatida faqat mahsulot ishlab chiqaribgina qolmay, balki buning uchun u yoki bu turdagi resurslarni iste'mol qiladi yoki foydalanadi ham. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra, qurilish materiallari sanoat mahsulotlarining 80%, yog'och materiallarining taxminan yarmi, metal prokatining 20%dan ko'prog'i, mashina sozlik sanoati mahsulotlarining 10%dan ko'proq qismi qurilishda foydalaniladi. Qurilish xarajatlari tarkibida transport sarf xarajatlarining qiymati 20-25% tashkil qiladi. Boshqacha qilib aytganda, qurilishga xalq xo'jaligi tarmoqlarining deyarli barchasi xizmat ko'rsatadi. Kapital qurilishda ayrim turdagi materiallar iste'molining solishtirma ulushi juda kattadir. Masalan, taxminan 80% sement, deraza oynasi 50%, yog'och materiallari 35-40%, qora metallar prokati 20%, yumshoq qoplam materiallari deyarli 70% iste'mol qilinadi. Qurilishning materiallar, konstruksiyalar,
texnikalar va boshqa ishlab chiqarish vositalari bilan to'la ta'minlash ko'p jihatdan tarmoqlar aro aloqalarning mukammalligi va yanada rivojlantirishiga bog'liqdir. Bu esa odatda ishlab chiqarishni tarmoqlar aro balansida va mahsulotning xalq xo'jaligidagi taqsimotida aks etadi. Bu esa odatda ishlab chiqarishning tarmoqlar aro balansida va mahsulotning xalq xo'jaligidagi taqsimotida aks etadi. Qurilishning moddiy texnik bazasini rivojlantirish va joylashtirish uchun qurilish hududi va joyni tanlashga ta'sir qiladigan barcha omillar va shartlarni miqdoriy ifodalashga imkon beradigan usullarga ega bo'lishi lozim. Bunday usullar masalaning optimal yechimini topishga imkon beradigan matematik modellardir. Ulardan biri chiziqli dasturlash bo'lib, u o'zgaruvchan kattaliklarning berilgan chiziqli cheklashlarini va ushbu kattaliklarning maqsadli funksiyasini maksimallashtiruvchi yoki minimallashtiruvchi qiymatlari majmuasini topish talab qilinadigan ekstremal masalalarni yechishning nazariyasi va amaliyotini o'zida birlashtiradi. Qurilishning moddiy texnik bazasini optimal rivojlantirish va joylashtirishning iqtisodiy matematik modelini shakllantirishda boshqa omillar bilan bir qatorda xom ashyo va materiallarni ishlab chiqarish punktlari, korxonalarni joylashtirish mumkin bo'lgan punktlar, shu punktlardagi ishlab chiqarish hajmlari, transport xarajatlari va boshqalar hisobga olinishi lozim. Bu holatda masalani optimal yechish mezoni odatda kelgusida ishlab chiqariladigan mahsulotning yuqori darajada raqobatbardosh bo'lishi, ayni paytda korxonani yaratish va joylashtirishda bir martalik va joriy xarajatlarning imkon qadar kam bo'lishidir. Qurilishning moddiy texnik bazasini yanada rivojlantirishning muhim shartlaridan biri qurilish industriyasi korxonalari hamda qurilish konstruksiyalari, detallari va materiallari ishlab chiqaruvchi korxonalarni, loyihalashtirish bilan shug'ullanuvchi ilmiy tadqiqot tashkilotlari o'rtasidagi o'zaro aloqalarni yaxshilashdir. Ushbu o'zaro munosabatlarning asosida quyidagilar yotishi lozim sanaladi. Qurilish industriyasi korxonalarining ishlab chiqarish jarayonlari yuksak darajada mexanizatsiyalashgan va avtomatlashtirilgan. Yangi, eng tejamli loyihalarni ishlab chiqish. Bu korxonalarni xom ashyo va materiallarini, konstruksiyalarini tashishning hamda ishlab chiqarishni kooperatsiyalashni rivojlantirishning ratsional sxemalarini hisobga olgan holda mamlakat hududida joylashtirishning optimal variantlarini tanlash. Ishlab turgan birinchi navbatda 20-30 yil va undan ham uzoq muddat ishlab kelayotgan korxonalarni texnik qayta jihozlash.